15-16 avgust kunlari mustaqilligimiz 35 yilligi bilan munosabati bilan tashkilotimizni filiallari bilan futbol musobaqasini tashkillashtirgandik. Asli o'zi filiallardagi yigitlar bilan yig'ilishib bir futbol bahona uchrashuv edi. Futbol juda yuqori saviyada o'tdi. Atmosfera zo'r. Mini futbol bo'yicha o'tkazilgan musobaqasida faxrli 3-o'rinni munosib egallagani uchun Qashqadaryo viloyat filiali taqdirlanadi. 2-o'rinni munosib egallagani uchun Surxondaryo viloyat filiali taqdirlanadi. 1-o'rinni munosib egallagani uchun Vodiy jamoasi taqdirlanadi. Mustaqilligimizda 35 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan futbol musobaqamizda Vodiy jamoamiz 1-o'rinlikni olib, ishtirokchilarimiz, futbolchilarimiz ishonchimizni oqlashdi. Yana bunaqa musobaqalardan ko'p tashkil etishlarini xohlab qolamiz, ya'ni boshqa sport turlaridan ham. Mana bugun mustaqilligimizda 35 yillik munosabatimiz bilan bizning ishxonamiz markaziy sinov laboratoriyasida Samarqand shahrida futbol musobaqasi bo'lib o'tdi. Bunda har bir viloyat filiallaridan jamoalar qatnashdi, ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Bunda bizning jamoa, ya'ni Farg'ona Vodiy jamoasi kuchli va qizg'in, shiddatli bahslar olib bordik hamda 1-o'rinni qo'lga kiritdik. Tashkilotchilarga rahmat aytamiz. Kelgusida shunday musobaqalar ko'proq tashkillanishini tarafdorimiz. Samarqand viloyatida Markaziy sinov laboratoriyasi xodimlari o'rtasida mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan futbol musobaqasi tashkillashtirildi. Ushbu musobaqa laboratoriya xodimlari o'rtasidagi do'stona munosabatlarni yaxshilash. Bu turnirdan asosiy maqsad bu turnirda g'olib chiqish emas, mutaxassislar o'rtasida o'sha sportga bo'lgan qiziqishni rivojlantirish maqsadida tashkil etildi. Mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan avtoyo'l xodimlarini barchalarini viloyat filiali hamda Markaziy sinov laboratoriyasi nomidan chinqamizdan tabriklaymiz. Avtomobillar qo'mitasining Markaziy sinov laboratoriyasida filiallar o'rtasida mustaqilligimiz 35 yilligi munosabati bilan katta futbol tashkil etilgandi. Turnirimiz yaxshi o'tdi. Hammani tabriklayman. Kelayotgan mustaqil bayramimizni tabriklayman hammani.